rahmat. Ko'z tegmasin. Nima dedi? Bilinish mumkin mana xastalikdan keyin hali bir oy og'ana yotishdi patologga qarab. Men bu borada aytdi, Zur TV bilan konsertga ulguray deb yo'q demadim. Hali reabilitatsiyada bo'lish kerak, lekin men o'sha ruxsat so'rab chiqdim. Mabodo ovoz g'ir-bir qilib qolsa, e'tibor qilmaysizlar, g'irillab yana yo'liga tushadi dedi-yu. Hamma narsani ishlatsang ishlaydi. Pulni pul topadi, ahmoq ketmon chopadi dedi. Bu ovozni ishlatmasang nima qilib o'tiribdi buni odam? Ishlash kerak. O'lmay qoldik, endi bu yog'iga bir tepsalang yuraveramiz kolesoga.